Eldorjon, yaxshi o'zsiz. Nimaga, tinchmisiz? Yengilliklardan nima bor bugun? Yengilli 3 ta deputatda molimiz chiqadi aka. Birinchisida sog'inlar chiqadi, ikkinchisi semental bo'g'ozlar, uchinchisida brilliantlarimiz chiqadi aka. Sog'inlarni dodalari chiqadi hali. Yo'lda kelyapti yana mollarimiz aka. Necha partiya? Katta bir 70 bosh. 70 bosh, ha? 70 bosh. Hozir kelyotgandan tashqari 70 bosh tayyori turibdi aka. Sog'inlarni brilliantlari chiqadi aka. Qani ketdik o'zi? Assalomu alaykum, hurmatli chorvoq havs obunachilari, sigir ishqbozlari. Bugungi sana 12 sentyabr haftani payshanba kuni. Toshkent viloyati Qobray tumani Mayskiyda joylashgan arzon chukamizani fermalariga keldik do'stlar. O'zingizlar ko'rib baho beringlar. Etab sigirlarini olib chiqamiz. Assalomu alaykum, tuzumisiz? Charchamayapsizmi? Xonadonlaringiz tinchmi? Zo'r xudoga shukr. Ana bugun brilliantlarni bir chiqaringlar, brilliantlarni bir ko'ring. Birinchi etapda nimalarni chiqaramiz o'zimiz? Birinchi etaplar hozir hammasi sog'in aka. Ikkinchi etapga ikkita dahshati bor. 45-50 talik to'kadigan yetilib turgan. Uchinchi etapga sementallarimni chiqaraman aka. Gullarini, noklarini. Sementallar ham bor. Sementallar ham bor aka. Samarqandli akam, mana eshitayotgan bo'lsangiz, siz uchun hozir talablariga binoan boshladik videoni. Sementa so'rayotgan akam bor edi. Bo'ldi, bo'ldi. Yetib bo'g'ozlarni. Sementallarni guli keladi aka. Mana do'stlar. Bitta narxnomalari bilan necha chiqarim? Mana ikkinchi chiqarim mana. Necha chiqarim? Ikkinchi chiqarim. Mana shu qora, ikkinchi chiqarim. 30 litr suti bor aka. Mana. Ikki mahal yeb ichishini sog'lig'ini kelib, sutini ko'rib, anaq qilib ovuradi. Bo'ladi? Bo'laveradi aka. Mana, rossiyskiy deganlarga rossiyskiy. Bunga qanaqa? 28 litr suti bor buni. 28 ta suti bor. Birinchi qorin aka. Birinchi qorin. Bolasi qanaqa do'stlar? G'unajim bolasi aka. Buni bolasi g'unajin aka. Narxini ham aytib ketaveraman. Necha pul? 33,5 kami bor. Kami bor? Kami bor. 55 millionni ham eshitgandirsan. Quloqlaringni. Mani mollarim uyalib ketadi aka, 55 millionlik mollar. Yomon bo'ldi lekin. Xafa bo'lib ketadi. Necha bo'lsa 55 million deydi, miyam o'chib qoldi. Bay indagan. Miyam mana do'st. Qarang. Qaysi biridan boshlaymiz mana? Qaranglar, nimaga birinchi bu toshloqdan chiqaramiz? Cho'lomasligini. Ey mana, semonga solib ko'ramiz. Ko'ringlar. Mana aka. Shundan boshlaylik. Semental ukrainskiy. 40 litr suti bor. 35 tik olib ketaverishsin aka. Mana. Necha chiqorini tuqqan? Ikkini tug'di. Bolasi semental, erkak. Erkak, bu qancha? 38 ta, 39 ta sut beryapti. 35 tik olib ketaversin aka. Kalta paqay deganlariga. O'rtoqlar, laykidan bosaveradigan joylari keldi. Semental, mana shved. Mana shved. Vay oynash. Shved yetmay qolganlarga okukalaringga. So'rashdimi, so'rashmadimi? Mana shved o'chirt, mana oling. Mana do'stlar. Shved keldi. Mana. Shved necha chiqorini tuqqan? Ikkini tug'di aka. Ikkini? Ha. Ikkini tug'di. Ha. Necha litr sut beryapti hozir? 30 taga olaverishsin. Nechiga? 30 taga. 30 taga? Ha. 30 litr sutga do'stlar. Hay hay, joningdan. Bolasi g'unajinmi, erkakmi? G'unajin uniki. Shvedniki g'unajin do'stlar. Ha. Mana bittayi bitta birinchi komplektga adashib qolgan sementalimizani. Bu qanaqa tuqqan variantimi? Tuqqan betta aka, hammasi tuqqan betta. Bolasi erkak. Buniki ham. Ha. Hozir og'izda 28 litr sut beryapti. Og'izda 28 litr. Birinchi qorin aka. To'shlarini ham. To'r kurrak. Birinchi qorin to'r kurrak ekan. Narxi qanaqa buni, janob? Qaysini? Именной семитал. 39 kami bor aka. 39 million kami bor? Kami bor. Ey, mol kichkina emas, ko'ryapsiz aka. Mana. Endi nima bu? Nemis xon. Nemis. Anu nima bo'ldi? Qaysi? Yulduzing. Ay, yulduz ketdi aka, yulduzdan asar ham qolmadi yulduzdan. Ketdimi? Ketdi yulduz. Ko'zingga yosh og'organdirsan? Ha, yig'lavonman. Shilqim. Mana o'tqiza qol. Bitta o'tqizib yuboring. Mana bitta o'tqizib yuboring, kelamiz. Mana shuni olaylik. Mana nemis. 45 litr sutini sog'ib ko'rib olib ketaversin aka. 45 tasiga? Ha, dumi yo'q. Uch. Narxi qanaqa buni? Mana mana sherigi aka, mana. Bu ham 45 ta. Mana. Uni ham yuboringlar. Mana. Shu jonim. Mana. Mana aka. Mana 45 litrga. Mana bakka qarang, bakka. Mana. Mana. Daryo bo'yozdi. Daryo. Susan ana
Padirovka qilib qo'yishlaringiz shoz mana. Aka, buni qarang. Pashsha qo'nsa pashsha tushib ketadi-yu bundan. Pashsha mana. Mana o'rtoqlar. Mana. Bu qanaqa? Mana. Chichib yuboradi bizam molla mana. Bu qanaqa do'stim? Bu ikkinchi qorin aka. Sherigi o'sha ikkinchi qorin, ikkala uni 45 tadan suti bor. 40 litrdan 80 litrga olaversin. Xo'p. Narxiga keladigan bo'lsa 40 million so'm. Yopishtirib et. 40 million so'm. Jupigami? Jupiga olsa 39 dan sotdim. Jupiga? Jupiga bo'lsa. Bittasini oladigan bo'lsa 1 million, 1.5 million qimmatroq bo'ladi. Dastavkasiga qanaqa o'yinim? Dastavka kelishilgan holatda 12 ta viloyatga qilib beraman. Bor, a? Bor. Mana bu go'zallik qarang, go'zallik. Muammo yo'q, mana ketdi. Bu go'zal bu. Buni narxini eshitdinglar? Ana. Qaytarib yubor shuni o'rta. Ketdi bu. Buni narigisi qaysi biri qoldi hozir bu yerda? Bu yerdami? Mana buni yetdik-a. Buni yetdik. Mana. Bitta qoramiz qoldi-yu. Mana. Mana. 40 million so'm xayri bor. Shoxlini ham yetdik 33.5. Mana qora. 32 million so'm mana ketdi. 30 ta sutka. 30 litr. Birinchi qorim 2 mi bu? 2. Shvetcha. Mana qora, qora, qorani oling, qorani. 40 ta sutka aka. 40 litr sutka. Qaranglar, qo'rqoq bo'lib qoladi bular. Mana bu toshga barmoq orasi kirmasin. Qaytarib yuborishsin. 40 ta sutka. 40 ta sutka aka. Narxi qanaqa bu? 39 kami bor. 39 million kami bor do'stlar. 99 lik kod bilan 85.05 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, bemalol bog'lanib, aloqaga chiqib, lokatsiyani so'rab, savdolashib olib ketishingiz mumkin. Onlayn savdosi ham bor-a bularni? Bor, bor. Hayda tez-tez archani sindiradi. Bosib turing anaqasini. Archizorga kirib ketdi-yu bular jonivorlar. Yig'zam bit-bitta chiqsa qani? Ha, joningdan. Mana. Orqalarini bir maqtab qo'yaylik. Mana. So'zlar. Eldor shu chiqib yotgan sigir hammasida anaqasi bor-a? Nimasi? Bollarimi? To'rtta, bollari bor. Bollari hammasiniki bor aka. To'rtta so'skalari ishlaydi. To'rtta yelin. To'rtta bo'g'ozga ham garantiya beraveramiz aka. Mana buni ostini qarang mana mana. Yerdan yeydiganini mana. Mana. Yapaloq aka. Yerdan yeyotgan narsasini qarang. Qatta bo'lmasam shvetskiy stolda yeyishmaydi bu narsani. Hamma narsasi bor. Hamma narsasi bor bularni aka. Kepeysi, bo'lsa kepeysi. Mana buni qarang. Mana. Haqiqatan yegan narsasini qara. Bular mana hozir turpo yeyapti. Aka, turpo. Mana bunda 45 ta 40 taga olaversin. Bunga ham 40 taga olaversin. Yonidigini ham 45 ta 40 taga olaversin. Sutini. 3 cho'lovi bir joyga bo'lsa 39 dan ketaveradi. Ketaveradi? Ketaveradi. Bitta yarimtasini olaman deydigan bo'lsa 1-2 million nari berisi razlitsa qilishi mumkin. Samarqandgacha bemalol yetib bera olasanmi? Samarqand, Qashqadaryo, Surxondaryogacha bemalol. Ichida. Dastavkasi ichida. Ichida. Biz Samarqandgacha emas, Surxondaryogacha boramiz. Surxondaryogacha. Bu yog'i Vodiy Polni, Andijon, Farg'ona, Qo'qon hammasi ketaveradi. U ketaveradi. Ketaveradi bu yog'iga. Mana do'stlar. Tayyor ishlab turgan zavod. Cho. Cho. Namoda, sezonda. Cho. Ona bola sizga. Cho, jonivorlar. Ko'chalarimizga tarqatib qo'ysanglar. Mana mana buni qarang. Tayyor. Mana. Endi oldidan bitta olib qo'ying, shuni atrof so'skalarining orasini aka. Mana. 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 Qo'ling tinchi bilan o'zi ochib beradi. Mana. To'rtta yelini butun aka bularni. Jonivorlar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hammasi cho'tki. Sog'mi? Turishini qarang. Mana. Pashsha qo'nsa tushib ketadi. Mana. Mana aka. Endi xafa bo'lishmasin-da aka, bitta narsa. Mol o'zini puli bilan narx-navoni ko'ryapsiz o'zingiz. 55 millionga ham mol bor, 60 millionga ham mol bor, 30 millionga ham mol bor. Narx-navoni o'zi endi xafa bo'lishmasin. Yetkazib kelish o'zi bo'lmayapti, o'zingiz xabaringiz bor ekan. Qancha mashaqqat o'zingiz, qancha oldingal chiqargan videolaringizda xaridorlar qolib ketdi molsiz. Mana o'shanga zo'rg'a topib keldi aka endi. Yana davom etadi. Davom etamiz endi. Mana. Jang qurbonsiz bo'lmaydi. Yo'q, bu taraf yo'q, u taraf yutadi deydi, shunga o'xshab. Mana osti bilan yo'q, usti bilan de aka. Chiqarganimizdagi shvetlardan asar ham, sementlardan asar ham qolmadi. To'g'ri, hech narsa qolmadi aka. Hozir yangi partiya sementlar chiqib beradi do'stlar. Mana. Mana sizga ko'rib baho berasizlar. Mana aka. Zo'r. Mana. Mana dimlanmagan mana aka. Mana. Hali yangi tuqqan mana orqalardan qonlari oqib turibdi. Sog'im payt. Cho. Cho jonivorlar. Bir yoyilinglar. Ana. Qizlar haydanglar dedi. Va onanib ketdi. Lola, Shahlo tez-tez yurlaring.
Ana. Mana jonivorlar. Gap yo'q endi. Ana ularni olib chiqamiz a. Endi navbat yetadi anaqalarga. Qochib tursan. Sen orqangdan ham tushib qo'y. Mana. Mana jonivorlar. Ana uni oling, kichkina ana qarasangizchi. Yerga yapaloq. Lekin o'shani olgan odam mazza qiladi. Bolasi erkak, semental, ikkinchi qorin. Ikkinchi qorin-a? Ha. Buqacha hammasini bolalari bor o'rtoqlar. Mana. Zalda, sahnada. Toppa to'g'ri. Bu hozir bolasi bilan ochiqsa, voy do'dirab, bir-birini tanimagan. U uni emgan, bu buni qo'ygan. Mana 33 yarim ona bola. Bunga? Birinchi qorin. Yur bu yoqqa. Narxi bilan aytganingiz uchun ham rahmat. Aka, qimmat etdimmi o'z xolissiz. Suvda sunnat. Toppa to'g'ri. Mana mana qarang mana. Nima kam joyi bor ekan molda. Kunduzi. To'xta, uni buni qo'y. Stop bos. Yana kevokalardan uchib chiqarib ketamiz-a yo'q sib bo'lib qolsin. Ya kevursin aka. Bugun kechqurun tushib keladi mol. Uch mashina mol tushadi hozir. Bugun kechqurun 6lada tushadi mol. Ertaga bormi degan savol yo'q, kevursin. Любой ассортимент. Patrlovga ketaveradi. Qaranglar, semental, rossiyskiy, nemis, galishten, mana bunaqa tuqqani bor, bo'g'ozi bor, ayshiriskiy deysizlarmi? Mana bunaqa kam noboblardan deysizlarmi? Mana buni yomon bu. Bu o'zini o'zi sotadi hozir, ketadi bu. Qayerga qarab ketaman deydi, Samarqandga qarab ketaman deydi. Kam yeb ko'p sut beradigandek. Shunaqa, shunaqa. Bolasi erkak, semental aka bolasi. Yorvoribdi. Biz videoni to'xtatdingmiz, davom etamiz. Endi navbat bo'g'ozlarga deydi-yu. Ketdik. Tamam. Ketdik o'rtoqlar. Hurmatli obunachilar, yondiraman deganlari chiqish boshladi mana. Brilliantlari, brilliant. Voy mashalloh. Qani ham bor ekanmi deyman. Mana do'stlar. Va'da qilinganlar chiqdi o'rtoqlar. Va'da qilinganlar. Ha, Odil aka. Joni hisobi ber. Men eng yaxshi ko'rganlari mana. Ha, joningdan sallani. Agar shularni bolalaridan bo'lsa o'zimga aloqaga chiqdi, o'zim o'raman. Hey! Hayda. Ha, jonivorlar. Mana. Bundan yana bitta komplekt kelyapti aka. Yana bormi bunaqa? Bitta komplekt kelyapti yana. Kechga tushadi. Mana. Moling bormisan deydiganlarga? Bor o'rtoqlar. Ana. Samarqandga o'tgan. Ergashaga sal narroq o'ting. Uzr so'rayman, 2 safardan beri videoni montaj paytida qo'yasiz. Dodam, bugun hozir o'zim chiqaman aloqaga. Odil aka, yuring to'xtatib qo'yadiganlar. Bu ichida eng kami 35 tan hammasi tepa sut beradi bu yerda. 3 vaznini ham aytib ketavering, 1 tonna nari berasiz. 900 kilo, 850, 900. Mana shunaqa kelaveradi bular. Mana o'rtoqlar. Bitta mana mam kichkina puli yengili bor aka. Ha, shuni senga chiqarib tashlasak ham bo'larkan-a? Yo'q, endi bular qarang, bu ham havas qilyapti ularga aka. 30 million so'mga qatta beradi sizga ona bola buni? Yo'q, bu ya. Ha, kim beradi 30? Bo'l mana. Kim beradi sizga? Men beraman semental aka. 30 millionga ona bola tayyor. Birinchi qorin. Bolasi nima ekan buniki? Unajin. Unajin do'stlar. Birinchi qoringa mana. Joning sog'. Onaning qonida kelib tug'ilgan variant. Variant. Ketursin u yoqqa. Ketursin. Ketursin sayrga. Mana endi sahna, ha? Ketdi. Boshladi. Biroz qarsaklar sadosi ostida deb. Cha, cha jonivorlar. Bigimotlar. Zo'rini so'radingizmi? Mana endi kutib oling. Mana, cha. Sahna zo'rniki deydi-yu. Cho. Lekin bittasi bor ekan-a qo'rqoqroq. Ana, ana, yur. Voy, mana, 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 mana. Mana aka. Ana. 35 ni pastini bermaydi lekin mana, imini mana shu. Bular nechinchi qorinlar aslida o'yin? Hammasi 2 bular aka. 2-ga? Ha. Qimmatroq fermadan chiqqanmi deyman? Ha? Qimmatroq, qimmatroq. Dur fermadan chiqqan, dur. Ana. Ushalarni ham boplagandirsan, tanlab olganlarni ichida saralab olgandirsan. Ha, bilasiz-ku aka mani. Pulidan qochish yo'q, nomard pulidan qochgan deydi-yu. O'rtoqlar haqiqatan ham zo'r, brilliant mana. Mana. Ko'ringlar, havas qiladigan, xohlasa 8 oy tepasi hammasi. Hammasi? Ha. Biz uzog'i 1 oy, hammasi tug'adi. Mana. 1 oy ichida 4ta yeliniga, sutiga, yeb ichiga hammasiga garantiya aka. Mana. Nima deyapti bular? Jonkalar. Brilliant. Mana ularni semental deb tan olsa bo'ladi o'zi. Sizni ko'rib hayajonlanib ketyapti-da bu hozir chorva hausga chiqib qolmadi. Hammasi ikkinchi qorin 8 oydan o'tgan bo'g'ozlar. Oldi oxiri shu oktyabr 15-igacha boradi. Xudo xohlasa aka. Mana. Ana. Joningdan mana vobshe boshqa narsa.
Necha yuz kilo chiqadi shu? Bir tonna kelaveradi aka bu. Keladi. Keladi. Ana. Yurish qarab, kvadrat. O'zimga o'xshaganda aka, kaltapaqay, to'pponcha. Mana ko'rdingiz. Mana buni molxona, mana buni mol desa bo'ladi. Endi bularga narx-navoni kim aytadi? Narx-navomi? Endi shu nozik joyiga kelib qoldingiz-da aka. Uyalyapman. Uyalyapsizmi? Endi o'z bahosini berish urishar aka. Beshtasini bir joyga qatgacha olib boradi. Ey, aytgancha Tojikistonning okalarimizga. Tojikistonlik Qirg'iziston kelishilgan holatda moldan tashqari yo'l xarajatini berishsa, yetkazib garantiyasi bilan boradi mol. Tojikistonga bor, a? Bor. Bor aka. Yo'q emas, bor. Faqat WhatsApp'im yo'q, Telegram'im bor. Shuni ham aytib o'tinglar aka. Mana. Mana do'stlar, Tojikistonda ham reyslar ochilgan, faqat endi o'zini o'zi bilan gaplashasizlar. Muammo nima, xarajat qanaqa? Mana buni boshqa narsaga. Bular narxiga keladigan bo'lsa, Odil aka, 5 tasi bir joyda bo'lsa 44 dan so'rayapman, 12 ta viloyatga dastavkasi ichida. 44 dan lekin siylanadi, u hammasini olmaymiz aka. Xayriga siylab beramiz 44 dan. Endi go'shtiga ham chaqsiz hisobi chiqaveradi, bolasiga ham chiqaveradi bularni aka. Yuboy tomon. 1 tonna bo'lsa necha kilo go'sht qiladi mana shu mol? Bolasidan tashqarim. Ha. 550 kilo go'sht qilsam? 550 kilo. 550 kilo go'shtingiz necha pul bo'ladi? Hozirgi kunda 75 ming dan bo'lganda. Voy, voy, 85 so'yapti. 80 ming hisoblang aka. 40 million bo'lib qoladi. 40 dan ko'tarilgan. To'g'risinda? To'g'ri. 500 kilo go'shtingiz 80 ming dan bo'lganda. O'zi 44 ming bo'yapti. Ha, o'zi bolasichi uni. 500 dollar. Bilar ekansiz. Menga 5 millionga qo'yasiz. 450 kilo qilsa ham ko'taraveradi men aytgan narsani aka. Mana o'rtog'i. Lekin haqiqatan ham eng pasi 850 kilo, eng yuqorisi shu 1 tonnagacha. 1 tonna aka. Uni ham eng qo'pol. Belini ham ko'rsatib beraman. U qani, bechara, lekin qani? Mana. Qani? Buldok, buldok. Ha, u. Ay, ay, ay. Mana yelkani ko'ringlar. Ana. Belni qarang. Yotosangiz bo'ladi, bemalol. Hali yana 5 ta jupi kelyapti aka yo'lda. Bularni? Ha. Mana. Ketdik, sekin mana shaqa yoyilib aka. Mana ketdi. Nariga o'tib olsa, nazarma, burchoqga o'tib olsa. Ana ketdi, ana. Yurishni qarang bularni. Voy, mana. Shag'al, tosh, ana. Yo'l tanlamas. Ana uni qara ketsin. Baribir seni hozir Instagramga olaman. Ana. Siz ham o'ting shu yoqqa. Ana. O'tqizib yormanglar, toshlarda olamiz hozir Instagramni. Qaytaring, qaytaring. Ko'ringlar, yaxshi, zo'r. Novat desa novat, qizil desa qizil, to'q qizil desa to'q qizil. Mana aka. Qapa. Mana men o'yinga chiqaryapman. Endi u mana o'tdi ishini qarang bularni. Yeyuradi. Mana buni turishini qarang, malochkani. Sut yo'nalishi bu. Sut yo'nalishi. Buni men bilardim, yo semental. Semental bu aka. Men bilardim, o'xshab ketadi-ku. O'chirib yuboring suvni ergashga. Mana aka. Mana do'stlar. Endi shu Odil aka. Voy. Ikkita molim bor-da, endi chiqaraymi yo tuqqandan keyin ko'rsatyamizmi? Nemislanimi? Ha, ikkita nemisim bor-u. Chiqaramiz hozir. Birini ko'rsatib qo'yinglar oxirida. Keyingi videoga ko'rsatamizmi yo? Yo, hozircha. Mayli, hokim. Hozir bitta ko'rsatib, keyingi videoda ukrainkalar turibdi-yu. Ha, keladi-da. Ha, ularni savalaymiz. Mana o'rtoq, bizdan qochib qutiladigani nomarti yo deydi-yu, mana martlar. Turpo yishyapti, turpo. Bularga hozir eng kerakli paytda. Voy voy. Mana o'rtoqlar, ertokka ikkita brilliant. Eldor bular qaysi biri necha chiqoringa bo'ladi? Biri tug'adi, ikkala ham aka. Ikkalasi hammi? Ikkala ham birinchi qorin. To'r kurraydan narsalar aka. Bugun Alloh nasib qilsa, bugun tug'adi mana shu. Bunisi. Bunisi bir 3-4 kun, bir haftada tug'adi aka. Puli kelishib qolsa, tug'dirib berishga. Tug'dirib, a o'zi kelguncha tug'adi aka bu. Bu? Bu kelguncha tug'adi. Haydayman mana nazarimda. Mana. Cho, mana. Uje mana kuchanishlari. Qoch turing ergashga. Cho, yur. Mana, mana buni ko'ryapsizmi? Balki qaranglar. Cho, yur. Mana sizlarga yondiraman deganlar. Mana. Yur. Lekin xudo xolasi tezroq bo'ladi-yu. Ishi. Cho. Cho, yur. Mana do'stlar. Mana. Odil aka. Bo'yiga qarang. Katta variant. Mana. Mana, nima deyapti? Bunaqa mollar necha pul turadi? Men bilmayman ham endi hozir bunaqa necha pul deyish aka. Mana hurmatli obunachi. Lekin sotiladi. Kelaveraman. Kelasiz.
Vay sen yıldız satken bu nima bo'pti? Mana aka. Mana. Aka oldilardan ham olib qo'ying, bu xafa bo'lib ketyapti hozir. Juda ham chiroyli narsalar. Bir jupiga zo'rini boqaman deganlarga. Mana. Bir jup. Mana. Lekin yomon ham dardi bor, hozir tug'adi buning. O'g'il tug'adi. Taholas. Mana. Ana. Ana aka. Bularni endi nima deymiz, Eldor? Nech bilsam bo'lar ekan hozir. Bosor. Hozir narx aytish oson bo'lib qoldi, suvda qilishadi lekin. Qilishsin. Aka 50 demayman men. 48 ham demayman. 46 milliondan bo'ldi botbom bor ekan aka. Ya, yopishtirib, chiroyli qilib. Xunuk etdimmi? A. O'zingiz bilib turibsiz, kulvorgis kelyapti aka. Qo'poldi bu. 46 million so'mdan aka jupiga bo'lsa ketdi. Ani tug'adi bugun. Lekin haqiqat kiriklar ham ketdi. Sutga aylanib bo'ldi bu aka. Mana. Yovvoshliklari mana. Ke. Ke. Mana, keling, sasoklarni oling. Mana, keling mana. Mana. Jon og'rig'i bor-da hozir. Mana, mana aka, mana. Sasoklarni qarang mana. Bulduzor bo'lib turibdi, bulduzor. Mana buni ko'ryapsizmi, mana buni? Bu dimlanmagan bu aka. Mana. 46 million so'mdan bo'lsa botbom bor aka, aka. Xayriga ham o'tib beraman men. Martman, bilasiz. O'tib beradigan joylar bor o'rtoqlar. Endi Allohu alam, Xudoyu avvalambor ezonamon qutulib olsin, 40 ta kam bermaydi ikkalovi ham sutni. Birinchi tug'ishini. Shuni hisobga oling. Nokini so'raganlarga nokini. Mana. Bo'ldi ana jup bo'ldi mana orqasini oling. Mana. Farq bo'lib turibdi. Rang ro'yiga, kallaga, har tomonlama kelishgan. 4 ta yeliniga, 4 kuroyligiga, hammasiga garantiya aka. Endi siz qo'ymadingiz, chiqardi. O'z tug'dirib bir rek. Trend qarish kerak-da. Trendga chiqamizmi dedim. Ko'ringlar, manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskiyda joylashgan arzon chukamizani fermalaridan Xudo xolasi video obzori nihoyasiga yetkazamiz. Hammaga omad tilab, nima deymiz? Musofir tuyurgan otalarimiz. Alloh sabr bersin o'zi. Eson-omon yurtiga eng yomonni xonadonda mana shunaqa mollar bo'lsin. To'lib tursin. To'lib tursin. Eng yomoni mana shunaqa bo'lsin. Eng yomoni? Ha. 30 tali, 35 tali bo'lsin do'stlar. To'ppa to'g'ri. Film tugadi.